Ha, bu birinchi lup edi. Keyinlar boyagi konfetni masalasi qoldi bizda. Konfetni qanaqa qilib ishlatamiz? Yerda olamiz int cost edi, ya'ni narxi 5000 so'm edi. 5000 so'm edi. Keyinlar endi i++ qilamiz. 10 kilogram narxini chiqaramiz. 0 dan boshlanmaydi chunki 0 kilogram degan narsa yo'q. 1 dan boshlaymiz biz. Nima deymiz? I kilogram konfet narxi. I kilogram degan mana bu kilogram, lekin oldiga dollar belgisini qo'yishimiz kerak. Kitobi mana bu i da. I kilogram konfet narxi dollar belgisi yozamiz endi. Cost ko'paytiramiz. Demak, cost ko'paytiramiz i. Yaqinda. Tushunarli? Cost'ı i'ga ko'paytiramiz. Nima qilyapmiz? I birinchi boshida 1 bo'ldi, ya'ni 1 kilogram konfet narxi deydi-da 5000 da 1 ga ko'paytiradi, ya'ni 5000 so'm bo'ladi. İkincisi de mana bu 2 bo'ladi. Endi 2 kilogram konfet narxi deydi-da kosti 2 ga ko'paytiradi, 10 000 so'm bo'ladi. Va nihoyat oxirida 10 bo'lganda 10 kilogram konfet narxi deydi-da kosti 10 ga ko'paytiradi, 50 000 so'm bo'ladi. Mana. Tushunarli nima bo'lgan? 5000, 10 000, oxirida mana 50 000 so'm. Mana bu yerga so'm yozib qo'ysak ham bo'ladi. Demak, shunaqa qilib ishlatish mumkin ekan. Bu foreda eng ko'p ishlatiladiganlardan biri mana shu loopda. Forni juda ko'p ishlatamiz. Endi qulay ishlatish. Endi for in degan narsa bor. For in loop. Kela buni ham ko'ramiz. Void main for. Undan oldin endi bu yerda bitta tushuncha bor. Massivlar degan tushuncha, ya'ni sonlar to'plami. Tushunarli? To'plam degan narsani o'tganmiz-da matematikada. Sonlar to'plami, ya'ni bir nechta sonlarni to'plami berilishi mumkin ekan bizga. Massiv, hozir bu yerda massiv ko'rinishi, ya'ni list ham deyiladi. Demak, Dart'ta list deb yuritiladi. Massiv degan tushuncha qo'llanilmaydi. Ya'ni array degan tushuncha qo'llanilmaydi. List deyiladi. Misol uchun var deymiz numbers. Ya'ni sonlar. Bu yerda yozishimiz mumkin. Misol uchun 1, 45, 32, 546, 945. Tushunarli? Bu sonlar listi, ya'ni sonlar to'plami. Mana numbers degan bitta to'plamga yozib oldim men. Sonlar to'plami. Endi mana shu sonlar to'plamini har biriga qanday murojaat qilishimiz mumkin? O'sha narsani ko'rib o'tamiz. Hali bu bo'yicha alohida mavzumiz bor. 3ta 4tala mavzumiz bor. Mana bu listlar bo'yicha. Hozir demak oldin gapirilgan gap. Demak, shunaqa narsa borligini, shunaqa yozilishini bilishimiz yetarli hozircha. Nima ekan deb bosh qotirish shart emas bunga. Demak, for dedik. İxtiyoriy nom yozamiz. Masalan, number dedim. In numbers. Int deb qo'yishim kerak ekan. Nima degani? Mana bu yerda may for ichida numbers, mana bu yerga to'plam yozaman. Demak, indan keyin in degan so'zdan keyin to'plam yoziladi, ya'ni to'plam in degan so'zdan oldin biz o'zimiz bitta o'zgaruvchi e'lon qilib olamiz. Number degan bitta o'zgaruvchi in numbers deyapti, ya'ni numbers ichidagi bitta number degan element. Tushunarli? Inglizchasiga tarjima qiladigan bo'lsak, misol uchun
Kanaka buluş mümkün. Hop. İn degen içi de degen doğru. Yani number sonlar toplam sonlar toplamını içindeki bitta son degen de. Me bitta son sonlar toplamı içi de yaptı hazır. Bu ne demek? İyi for'da içi de işletiyoruz. Bu degeni ma bu sonlar toplamının içindeki her bir sonunu olup beradi degen. Tushunarli? Sonlar toplamının içindeki her bir sonunu bittalab olib beradi degen. For. Bunlar sen nomi yani iteratsiya ham deyiladi. Iteratsiya degani her bir elementini iterate qilib beradi. Yani bittalab yürüp çıkadı degen. Keyinla mana print qilaman men number. Bir 45 32 546 945. Men mana bu yerdagi narsa bizda o'zimizda xohishimiz. Misol uchun nimadir? Nimadir deb qo'ydim. O'sha nimadir degani mana shu numbers da ichidagi nimadirdi? Va nimadirdi men ishlataman. Chop qilaman. Ya'ni o'sha narsa chiqib beradi. Tushunarli? Men bu yerga nima yozishimiz nima deb e'lon qilishimiz ixtiyoriy narsa ekan. Biz o'zimiz bitta o'zgaruvchining nomi bilan, demak, e'lon qilyapmiz va mana shu o'zgaruvchiga for the siklda har biriga, demak, birinchi siklda bir keladi, mana bir da chiqaryapti. Nimadir o'shanda bir bo'ladi-da. Ikkinchi siklda, demak, 45 kelyapti, o'sha print qilib nimadir, ya'ni 45 ni chiqarib beryapti. Kimda savol bor shu yerda? Hozir qaysi vaqt qaysini ishlatish kerak bo'ladi ko'proq? Agar bizda list bo'lsa tayyor. Tayyor list bo'lsa, mana shu narsani ishlatib ketsangiz ham bo'ladi. Farqi yo'q. Qaysi biri sizga qulay bo'lsa, shuni ishlating. Keyin xuddi shu narsani boyiga birinchi fordagidek qilib ishlatamiz-a. Int i teng 0 dan masalan list bo'lganda mana buni ishlatish qulayroqda. I teng 0 dan qaysingacha borsin. Hozir qaysingacha borsin deganda ham biz bilishimiz kerak. Numbers length. Ha, numbers da length bo'ladi. Ya'ni length degani uzunligida, to'g'rimi? Numbers da uzunligigacha boradi. Hozir bu yerda 1 2 3 4 5. Ya'ni uzunligi 5 da, 5 gacha boradi. E plus plus. Va men nima qilaman? Print qilaman. Numbers to'rt burchak qavs i deb yozaman. Ya'ni masalan, mana bu yerda mana bunaqada numbers to'rt burchak qavs ichiga 1 yozadigan bo'lsam, necha bo'ladi buni qiymati? 45. 45 bo'ladi. Tushunarli qanaqa demak murojaat qilish mumkin. To'rtcha qavsni ichiga indeksini yozsak, o'sha elementini olib berar ekan bizga. Birinchi indeksli element 45 da. Mana bu 1 deb yozilgan, bu 0-chi element. Buni bilamiz-a? Xuddi shunday for siklda ichiga i deb beradigan bo'lsak, bir xil natija chiqaradi. Mana. Birinchisini mana bu xuddi shunday ikkinchi for mana buni chiqarib beraman. Mana buni ko'rdingiz, shuncha uzun narsa yozdik-da. Demak, bizda mana shuna holat bo'ladigan bo'lsa, bemalol masalan for in da ishlatib ketsak bo'lar ekan. Holatga qaraladi-da bu narsa. Tushunarli? Xo'p, tushunarli bo'lsa davom etamiz. Ustoz, kimdir past ovozda savol bor edi, past eshitildi. Ha, kim aytdi, kim gapirdi? Juda uzoq eshitilyapti, Sherzod. Uzoqdan kelyapti ovozingiz.
Nasıl Naushnikda boyagi mikrofonni yaqinroq qilib gapirsangiz yaxshiroq eshitiladi. Yo boyagimi? kullanabilirsin? AirPods mi yoki simsiz mi? Bunu sağlam bir kullanabilirsin. Aha gapiravering. Yani sonra toplamda o rakamla kırk yaptım. Aha. Uşanlı bir kendi bir string tutar mı aslında kırk bir bırak mı kendi mamı? Da da bolat bolat memur ol bolat. Sağ olsun. Nimadir. Endi mana bu intni biz qarang, int deb oldik-da, ya'ni buni numbers degan to'plamni ichida elementlari int tipida qaytadi dedik-da. O'sha uchun mana bu hozir qizarib qolyapti. Var desek to'g'ri bo'ladi. Mana var dedim, to'g'ri ishladi. İşletip kuramız yani. Bana. Birinci elementi string edi, bir narsa deb çıktı. Demek bu olarken ha? Ne, şuna Yani. bu işletsen bu olarken. Şimdi ular içi de indeks elementini bir de var deb op geçişimiz gereği de. Yani tipi uzgar kalarken de içi de bana keletken elementin tipi uzgar kalsa var deb geçiş doğru olarken. Tushunarli. Zaynid aka, mana savol bor edi. Hozir Tamam. birinchi forda var qo'yilgani uchun bir narsa chiqdi konsolda. Ikkinchi varda int qo'yilsa ham chiqyapti-ku. İkinci ma bu yerde. Ma bunu aytyapsizmi? Şu. Bu indekste bu. Yani ma bu 0. indeks, 1. indeks, 2. indeks diye. Bu yerde int i degani indeks bu. Ya'ni tartib raqami. Ha bu yerdagi var esa o'sha element. Tushunarli? O'sha elementni o'zi. O'sha ikki xil narsa. Demak for in da, mana yaxshi savol berdingiz. For in deganimizda bizda indeks olib bermaydi bu yerda. Tayyor elementni o'zini olib beryapti. Tushunarli? Bu yerda qarang, mana birinchi forda i degan narsa yo'qda. Mana bu yerdagi var degan narsa elementni o'zi. Ya'ni biz elementi bu yerda nima qilib olayotgandik? To'plamda i-inchi indeksdagi elementi deb olayotgandik-da. Elementni biz numbers i deb olayotgandik. Ya'ni numbers i degani i-inchi tartibda turgan elementi qaytarayapti. Lekin birinchi forda shunchaki elementni o'zi kelyapti. Hech qanaqa indeks ishlatmaymiz. Tushunarli? Demak bizga indeks kerak bo'lmasa, for in'da ishlataversak bo'lar ekan. Ya'ni indeks bilan ishimiz bo'lmasa. Tushunarli? Shunday, shunday zo'r, tushunarli deb qo'yinglar, yolg'on bo'lsa. Tushunarli aka. Tushunarli. Val, tushunarli bo'lsa davom etamiz. Xo'p. Endi xuddi shunday forda sinfdoshi bir xil vazifani bajaradigan while degan narsa bor ekan. Ingliz tilida while degan when while degan narsani o'tganmiz-a. Abituriyentlar bo'lsa, tayyorlangan bo'lsa biladi yoki maktabda ham o'tilgan. While degani qachonki degan, to'g'rimi? Qachonki degan Doğru. ma'noni bildiradi. Keyinlar bunu ham ishlatib ko'ramiz. Buni ishlatishi sal boshqacharoq. Lekin o'sha vazifani bizga bajarib beradi. Demak, o'zgaruvchi olamiz. Shuni var num teng 4 bo'lsin. While deyman. While ichiga shart yozaman. While num kichkina yoki teng 10'da. Va ichida men bajaraman. Nima qilay? Shunchaki o'sha numni chop etdim-ya.
va namni qiymatini oshirib qo'yaman. Yani 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tushunali? Boshida 4 edi. Biz while bilan, demek cycle bilan aylanib chiqdik. 4 dan 10 gacha chop qilib berdi. Yani 4 dan 10 gacha print qilib berdi. Bunda nima ekan? Demek while deb yozar ekanmiz. Qachonki number, ya'ni o'sha num degan o'zgaruvchimiz 10 dan kichik yoki teng bo'lsa, 10 dan kichik yoki teng bo'lsa, mana bu narsani bajar. Tushunali? Qachonki mana bunaqa shart bo'lsa, demek mana bu tanasidagi narsani bajar. Buni ma'nosi shu. Qaranglar, to'r edi, keyin bu yerda cycle bo'lib, mana bu num plus plus qilganmiz, ya'ni number deb bittaga oshiradi, to'g'rimi? Har gal bittaga oshirib, oshirib, oshirib ketaveradi. Lekin kelinglar, agar mana bu narsani yozmasam nima bo'ladi? Num plus plus yozmasam nima bo'ladi? Kimda qanaqa taxminlar bor? To'r bilan 10 ni o'zim chiqarsa kerak. Dartpad qotib qoldi. Nima uchun? Chunki bu narsa cheksiz bajariladi. Cheksiz bajarilyapti. Nimaga? Chunki hech qachon namda qiymati 10 dan kichik bo'lmaydi. 10 dan katta bo'lmaydi. Har doim mana bu narsa bajarilaveradi. Ya'ni number 10 dan kichik yoki teng. To'g'ri. Print qilib 4 da chop qilyapti. Number 10 dan kichik yoki teng. To'g'ri. 4 da chop qilyapti. Cheksiz marta 4 degan javobni chop qilaveradi. Ya'ni sikl hech qachon to'xtamaydi. Nimaga? Chunki hech qachon namni qiymati o'zgarmayapti-da. To'g'rimi? Mana bu nam plus plus degan narsani olib tashladim-da. Namni qiymati hech qachon o'zgarmaydi. Shu uchun mana bu while degan narsa har doim to'g'ri bo'laveradi. Ya'ni buni oxiri yo'qda. Mana ko'ryapmiz uje. Mana bu browser tashlab yubordi bu narsani. Tushunarli, dastur ishdan chiqdi degani bu degan. Sikl cheksiz marta bajariladi, ya'ni buni oxiri yo'qda. Cheksiz marta demak, natija qaytaraverib, dasturimiz hech qachon tugamayapti-da. Hech qachon tugamagandan keyin mana bu dartpadga shunaqa limit qo'yilgan, qanchadir vaqtda javob bermasa uje dastur tugamasa joyda uje ashibga berib yuboradi. Agar shunaqa ashibga bermasa, xotirani to'ldirib tashlaydi-da u. Tushunarli, hozir nima ish qilib qo'yganimiz. Shunaqa gap. Void main. Ne while shunaqa narsa ekan. Yo, buni ham xuddi shunday teskarisi ham bor. Misol uchun. While deyman, num katta yoki teng 0, 0 gacha nima qil? Print misol uchun o'sha numni chiqarib ber, o'sha sonni chiqarib ber. Bu hozir bajariladi. Bajarlar nima bo'ladi? Yana qotib qoladi. Yana qotib qoladi chunki mana bu shart cheksiz bajariladi, to'g'rimi? O'sha uchun biz mana buni kamaytirib qo'yishimiz kerak. Ya'ni har bir qadamda 5 5 bo'ladi, 4 bo'ladi, 3 bo'ladi. Demak, kamayib ketaveradi-da, mana 5 dan 0 gacha chop qilib berdi bizga. Endi mana bu narsani mana buni qilib qo'ysam bo'ladimi? Necha marta ishlaydi bu? Nima bo'ldi hozir? Umuman ishlamaydi chunki boshidanoq mana bu while degan narsa ichidagi shart
Hiç kaçan bacarılmaydı. Boya çeksiz bacarılıyor mu? Yani hiç kaçan bacarılmaydı. Çünkü boşadan tekşire yaptı. Yani hop. Nam nolden küçük yok ki tengdi. Doğru mu? Yani o boşada 5'te buna kıymetli. Boşada 5 idi. Ucu while tekşire yaptı. Nolden küçük. Birinci şartta yok. Ucu bacarılmaydı bu. Çünkü nolden küçük mazdı. 5 yemez. 5 nolden küçük yemez. Doğru mu? 5 nolden küçük bulmadan kim? Bunu içe geç kaçan kırmaydı. Bulduk. Kodumuz tohtat şu. Şunlarla ma bir de bacarıladığın şart kaçan ki bacarılırsa ma bunu içe kıradı. Bana indi. Kendi ma şunu ma bunu yaptığımızda bacarıladı. Doğru mu? Nam nolden katta yok ki teng de yaptı. Demek boşu da 5 yedi. 5 nolden katta yok ki teng. Doğru mu? Rost. Doğru mu? Rost. Rost bugün kim bacarıldı? Namlı kıymatı kemaydı. Ahırda ne bula? 0 küçük yok ki teng 0. Rost mu? Rost. Demek 0'da hem çıkaradı. Yani 0'da hem çıkardı. King kadamda ucu 0'da bittaki kemaytırdı. Minus 1 buldu. Minus 1. Minus 1. 0'dan katta yok ki teng mi? Yolgon. Mi şurada dastur tugadı. Yani sikl tugadı. Şunarlı. Şu yerge düşünürler mi kim gelir? Ben de Aha hop. düşünürler. Şunlarla bosa devam etmemiz. Şimdi hud düşündüğü while'mas do while de yani borakken. Ne kıladı bu? Do diyeyim anda. Yani bacar de. Şartı okurda bir koyayım. Vay. Şuna ne? Bu ya şuna kapıttı şekil bari ki. Demek do diyemen bacar. Ma bunun içi de gider sana. While kaçın ki bu narsa bu gendi. Kendiler. Number. Katta yok ki. Nol bu gendi. Print kıyın namdı. Ma bunu uçutturamız. Az bu numa bolar. Kanda işledi bu. Çeksiz yana işledi çünkü her doyum number 0'dan katta haligacha kop kiti yaptı da az birdi. Çeksiz işler bu ayında kotup koladan sonra. Ma bunlar sana bacarıp koşumuz gerek. Doğru mu? Kendi işletip kuramız gelinle. Bana. Kudu şu natijanı verdi. Çünerle. Demek while do while bor iken. Do while am kudu düşünersen bacara. Demek do diyemiz bacar. While diyemiz kaçan ki mavi bu gendi. Şimdi kelimeler. Onda nima farkı var? Solçun. Ma buna kıksam. Ne mi bolan? Haz ne mi oldu? İşletilerde clean. Ha, demek Oldu. while bilen farkı do while birinci bacarıp kim tekşirerken de. Şunlarla birinci tekşirip olup kim bacarmaydı da. Birinci bacarıp koyadı da kim tekşire yaptı. Yani şunaka joy bor iken do while'da birinci bacaradı da kim tekşire. Yani bitta kadam bacarışı olduğunda yuradı da birinci bacaradı kim tekşire. Ha, while'da birinci tekşire oladı şunaka ama de. Ha doğru olsa kim bacaradı. Demek do while'da birinci bacarıp koyup tek kim tekşire. Bacarıp koyup kim tekşire. Yani hud düşünürse de mesela nam küçük yok ki teng nolden de gendi ge.
Ma bu narsada xuddi mana ichi bir xil, sharti ham bir xil. Masalan, do while'da o'chirib qo'yaman da while'da ishlataman, nima bo'ladi? Hech narsa chiqarmaydi. Chunki bu birinchi shartni bajaradi, shartni tekshiradi. Shart to'g'ri kelmaydimi? Shart yolg'onmi? Bu narsani chiqarmaydi. Lekin do while degan narsa bor ekan. Birinchi do qilib, mana bu narsani bajaradi. Keyin shartni tekshiradi. Tushunarli? Shu farqi shunda ekan, sikl demak, 3 ta siklimiz bor ekan, shunaqa ishlatar ekanmiz. Hozir while bilan forning vazifasi bir xilku. Ha, shunaqa. Endi vaziyatga qarab ishlatib ketaveramizda. Qaysi vaziyatda qaysini ishlatsang qolaveradi. Hozir masalla ko'ramiz, o'shanda tushunarli bo'ladi. Endi 1-2 degan narsa bor ekan. O'tgan darsda ko'rgandik, ya switch case'da ham 1-2 ko'rgandik. 1-2 nima qiladi? Kela ishlatib ko'ramiz. Int masalan i teng 0 dan sochin i 10 gacha print qilaman i ni. Bu nima qiladi? Men 0 dan 10 gacha chop qilib beryapti, ya'ni chiqarib beryapti. Endi bitta shart qilsak bo'ladi. Masalan if i teng masalan 5 ga bo'lsa ya masalan print turaversam mana bu yerda i teng 5 ga bo'lganda brick ya'ni nima bo'ladi, keyin tekshirib ko'ramiz. Demak chiqarib keldi 0 1 2 3 4 5 bo'lganda brick qildi, ya'ni o'sha joyda to'xtadi. Brick degani o'sha joyda for siklda to'xtatadi, ya'ni sikl to'xtaydi o'sha yerda. Bu dastur to'xtaydi degani emas. Mana print qilib nimadir deb chop qilishimiz mumkin, ya'ni nimadir deb ishlatishimiz mumkin. Nimadirlar bosib yubordik, nimadir deb. Demak, run qiladigan bo'lsak 5 gacha chiqardida sikldan chiqib ketib qoldi. Sikl o'sha yerda to'xtaydi, tushunarli? Brick degani o'zi tormoz. Ya'ni o'sha joyda o'zida to'xtatadi. Siklni to'xtatib kod davom etadi, tushunarli? Masalan, bu nima uchun kerak? Har xil masallar bo'lishi mumkin. Masalan, real misol qiladigan bo'lsak hop. Masala beriladi. Masalan, bitta Flutter application'imiz bor. Uning ichida masalan, turli xil pizzani pizza tayyorlanadigan boyagilar bor. Oshxonalar bor. Masalan, qaysidir oshxonada qandaydir qanaqadir pizza tayyorlanadigan oshxonani topishimiz kerak. Demak, oshxonalar listi bor bizda. Har xil deylik fast foodlar tayyorlanadigan joylarda listi bor. Bizda shunaqa savol kelyaptiki, qidiryapmiz endi ichidan qaysi biri pizza tayyorlaydi. Demak, birinchi for deb qidiramiz, ichidan shart beramiz, to'g'rimi? If pizza tayyorlasa, agar pizza tayyorlasa o'shani bizga print qilib ber.
o'shani print qilib bergan va o'sha yerda to'xtagin bo'ldi. Tushunarli? Masalan shu shunaqa paytda men birinchi pizza tayyorlanadigan joyni topib beradi, bizga beradi o'shani, ko'rsatib beradi. Va o'sha yerda uje forni to'xtatadi. Ya'ni faraz qilaylik, bizda 100 ta oshxonalar ro'yxati bor. O'shandan 20 tasida pizza tayyorlanadi. Bizga ixtiyoriy bitta pizza tayyorlanadigan joy kerakda. Uje biz o'sha pizza tayyorlanadigan joyni bildikmi, bittasini u 100 marta aylanib chiqish shart emasda, har birini tekshirib, ya'ni bu oshxona pizza tayyorlaydimi? Yo'q. Pizza tayyorlaydimi? Yo'q. Pizza tayyorlaydimi? Ha, bo'ldi, to'xta shu yerda. Qolgan yana 98 tasini tekshirib chiqmagin degan ma'nodirda. Tushunarli? Yoki oddiygina misol, demak bizga sonlar to'plami berilgan. Sonlar to'plami berilgan. Endi shunday savol bor. Mana shu sonlar to'plamida birinchi uchraydigan, birinchi uchraydigan manfiy sonni topib bering. Tushunarli, masala shart tushunarli. Sonlar to'plami berilgan. O'sha to'plamda ichida birinchi uchraydigan manfiy sonni chop qilib bering. Biz nima qilamiz? Mana numbers dengizida tekshiramiz. If i noldan kichikmi? Noldan kichik bo'lsa print o'sha nums i ni va break o'sha yerda to'xta bo'ldi. Tushunarli? Minus quruvchi bo'ldi. Haqiqatan ham minus quruvchi topdik bo'ldi. To'xtadi shu yerda. Agar kelinglar brik bo'lmaganda nima qilardi? Minus quruvchi, minus 23, minus 4. Tushunarli? Ya'ni har birini chiqarib tashladi-da hozir bizda. Bizga faqatgina birinchi uchragani kerak. O'sha joyda bizga brik yordam berar ekan. Tushunarli brik nima qilishi? Hech kim tushunmadim. Tushunarli. Tushunarli. Hop, tushunarli bo'lsa davom etamiz. Demak, brikda shunaqa holda ishlatsak bo'lar ekan. Endi brik o'xshagan xuddi shuni continue degan kalit so'z bor. Continue nima qiladi? Brikka umuman teskari amalni bajaradi. Brik o'sha qadamda to'xtatgan bo'lsa, continue o'sha qadamni tashlab o'tadi. Tushunarli? Continue o'sha qadamni tashlab o'tadi. Bu nima degani? Kelinglar ishlatib ko'ramiz. Shu yerga brik emas, continue qo'yay. Hop, bu yerda sal noto'g'ri ishladi. Mana buni qilsam to'g'ri bo'ladi. Mana bu yerga qo'ysam to'g'ri. Mana continue degani mana tekshiryapti. Demak, bu yerda list kelyapti. 0 dan kichik bo'lgan holda o'sha qadamni tashlab ketadi. Ya'ni continue deydi, shu yerda to'xtatadi-da, keyingi qadamga o'tib ketadi, tushunarli? Demak, 0 dan kichik emasmi? 84 ni chiqardi, 424 ni chiqardi va hokazo. Minus quruvchi kelganda tekshirdi, minus quruvchi 0 dan kichkina. Xo'p, shunday bo'lsa continue, ya'ni davom et, davom etib ket. Mana bu yerga kelmaydi-da, keyingi qadamga o'tib ketib qoladi, tushunarli? O'sha qadam tashab o'tib ketib qoladi degan continue degan. Ya'ni minus quruvchi kelganda, manfiy sonlar kelganda
printga o'tmasdan, mana bu yerga kelmasdan keyingi qadamga o'tib ketib qoladi. Continue o'sha 1-2 teskari holati, ya'ni o'sha joyda bizga kerak emas bo'lgan narsalar tashlab o'tib, keyingi qadamga o'tib ketadi. A 1-2 esa bizga kerak joyini ushlaymizda, dasturni to'xtatardi, ya'ni siklda to'xtatardik. Lekin mana bu narsa nimaga qa bo'ldi? Mana bu o'chirib qo'yish kerak. Tenglik belgisi bo'lishi kerak emas. Ha. Tushunarli? Mana yana oddiyroq misolni ko'raylik. Masalan, i teng i 0 dan misol uchun 10 gacha. Qaranglar, faqatgina tog' sonlari chiqarib bersin bizga. 0 dan 10 gacha bo'lgan tog' sonlarni chop qilib bersin. If deymiz, i agar 2 ga bo'lganda 0 qoldi qolsa, ha? 2 ga bo'lganda 0 qoldi qolsa, continue. Davom etib ket. Va bu yerda print i ni chiqar. Bir, uch, besh, yetti, to'qqiz. Tushunarli nima bo'lgan? Demak, ikkiga bo'linadigan son kelganda continue qilib yuboradi, ya'ni printga o'tmaydi. O'sha joy tashab keyingi qadamga o'tib ketadi. Agar ikkiga bo'linganda 0 bo'lmasa, ya'ni juft bo'lmasa, print qilib o'sha sonni chiqaradi. Tushunarli bo'ldimi? Continue bilan break. Tushunarli, bu yerda murakkab narsa yo'q. Shunaqa gap. O'zi 1 minutdan kam vaqt qoldi. Hozir o'chirib boshqa link tashlayman, maylim. Ha. Xo'p.